Assalomu alaykum, tomosha qilayotganingiz futbol mera kanali. Bugungi dasturimizda hozirgina dramatik kechgan Nasaf va Andijon o'yinlari haqida ma'lumot beramiz. Videoni oxirgacha tomosha qiling. Agar ushbu video roligimiz sizlarga ma'qul bo'lsa, videoga like bosish orqali qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying. Superliganing ilk turda o'rin olgan Nasaf Andijon uchrashuvi bo'lib o'tdi. O'yin mehmonlarning 1-0 hisobidagi g'alabasi bilan tugadi. Yagona gol muallifi Sardor Abdunabiyev, hujumchi 86-daqiqada uzoq masofadan super gol urib, jamoasiga g'alaba keltirdi. Shu tariqa Andijon 3 ochkoni qo'lga kiritib, turnir jadvalida 4-o'ringa ko'tarilib oldi. Sizlarga yetkazib bermoqchi bo'lgan xabarlarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturimizga qadar sog' bo'ling, salomat bo'ling.